Mamlakatimiz iqtisodiyotida pillachilik muhim o'rin tutib, tarmoqning rivojiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ipak qurti uchun asosiy ozuqa birligi tut bargi hisoblanadi. To'yimli yemish pillaning sifatini ta'minlaydi. Shu bois tutzorlar kengaytirilib, daraxtlar kasallik va zarar kunanda hasharotlardan himoya qilinyapti. O'simliklar karantini va himoyasi agentligi Toshkent viloyati boshqarmasi tomonidan Oqqo'rg'on tumani dala maydonlarida tashkil qilingan amaliy seminarda tutzorlardagi zararkunanda hasharotlarga qarshi kurashish usullari to'g'risida so'z bordi. Qayd etilishicha, tut parvonasi qurti faqat tut bargi bilan oziqlanadigan hasharot bo'lib, unga qarshi o'z vaqtida zarur choralar ko'rilmasa, daraxtlarga talofat yetadi. Avgust oyida zararkunandaning 3-chi avlod lichinkasi voyaga yetib, ulardan hosil bo'lgan g'umbaklardan kapalak chiqadi. Ana shu davr inobatga olinib, boshqarma tizimida tashkil etilgan chigirtka va tut parvonasiga qarshi kurash xizmati tomonidan ayni kunlarda zararkunanda hasharotga agrotexnik, biologik, kimyoviy va mexanik usullarda qizg'in kurash olib borilmoqda. Bugungi kunda Toshkent viloyatida 11 milliondan ortiq tut qatorlarimiz mavjud bo'lib, tut parvonasi juda katta zarar keltiradi. Keyingi yil hosil hisobiga tut daraxti novdasidagi barglarni har bitta bargini yeb shikastlantirgandan keyin tut novdasi o'sishi pasayadi. Pasaygandan keyin oziqa bazasi keyingi yilga 2024 yilga oziqa baza kamayib ketadi. Pillakorlarimizga zarar katta. Endi shuni oldini olish maqsadida hozir boshlab o'tkazyapmiz. Bugungi seminarda mana hozir pillakorlarning hammasi yig'ilgan shu yerga qanday qilib oldini olish kerak. Zarari qanaqa bo'ladi buni? Ularga hammasini tushuntirib, har bir hududda ishlovga boryapmiz. Ma'lumot o'rnida aytish lozimki, tut parvonasi zararkunanda hasharotiga qarshi kurash xarajatlari davlat byudjeti mablag'i hisobidan qoplanadi. Ayni kunlarda hududlarda o'tkazilgan xatlov natijasiga ko'ra, tutzorlarni hasharotlardan himoyalashga 20 dan ziyod maxsus texnikalar, agronom ishchilar jalb qilingan. Tutzorlardagi holat nazoratga olingan bo'lib, albatta ko'rilayotgan bunday choralar tutlarni zararkunanda hasharotlardan saqlaydi. Pillachilikning rivojini, pillakorlarning hosilini, daromadini oshiradi.